Assalomu alaykum. Bugun tuxum barak qilamiz. U uchun iliq suvga tuxumni tuz solib aralashtirib olamiz. Qozog'iston uni bo'lishi kerak. Vishi sort solib yumshoq xamir qora olamiz. Qattiq bo'lmasligi kerak. Qattiq bo'lsa tuxum baraklar ham qotib chiqadi. Yumshoq o'rtacha xamir qora olamiz. Juda ham yumshoq bo'lmasligi kerak, o'rtacha. Tuxumlarni cho'qa olamiz. Men 25 ta tuxumdan qildim. Sut qo'shamiz, tuz qo'shamiz, sariyog' qo'shamiz. Damashni sariyog'ga juda ham mazali, ajoyib bo'ladi tuxum barakimiz. O'zi mazali bo'lishi damashni sariyog', keyin damashni tuxumga qilsa zo'r bo'ladi. Xamirlarimizni yoyib olamiz. Kesib oldim. Mana shunday qilib kesib olib bukib olamiz. Sho'r suv qilib olamiz. O'rtasiga un sepib, ikki tomondan shunday sho'r suv qilib olamizda yaxshi yopish uchun xamirlarimiz. Video yoqqan bo'lsa obuna bo'lib like bosinglar. Keyingi ovqatim nima bo'lishini yozib yuborsanglar kommentariyada, nasib bo'lsa keyingi ovqatda qilaman. Yo'q, qanaqa banka yopishdi, bankalarim ham juda ham ko'p yopaman. Nima sizlarga qiziq bo'lsa yozib yuborsanglar, keyingi safar nasib bo'lsa qilaman o'sha ovqatni yo bankani. Mana xamirlarimiz ham tayyor. Endi pishirib olamiz. Qozonga qaynayotgan suvga tuz solib, tuxum baraklarni pishirib olamiz. Bunda bizda Qozog'iston uni bo'lmasa, oddiy unga xamir yirtilib ketib, tuxum tushib ketishi mumkin. Qozog'iston unida yaxshi chiqadi.